alaykum. Efirda jinoyatning qoradog'i ko'rsatuvi. Ko'rsatuvimizning bugungi sonida tuman hududida so'nggi vaqtlarda sodir etilayotgan jinoyatlar haqida ma'lumot berib o'tamiz. Hayotda bilib-bilmay jinoyat ko'chasiga kirib qolgan kishilar yo'q emas. Ammo vaqtida o'z xatosini anglab, nojo'ya ishlardan uzoq bo'lish, adashmaslik harakatida bo'lganlarni ham ko'p ko'ramiz. Achchiq tajribadan xulosa qilib chiqargan bunday insonlar o'zanida sokin oqayotgan daryo kabi tinch hayot kechirishadi. Lekin shunday toifa insonlar ham uchraydiki, ular yillar o'tgan sayin tubanlik botqog'iga battar botib boraveradi. Vaqt kelib ortiga qaraganda esa faqatgina zoya ketgan yoshlik, yilga savrilgan umrni ko'radilar. Bundaylarga qarab beixtiyor essiz umr degin keladi. 2022-yilning 2 dekabr kuni Amudaryo tumani ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan Amudaryo tumani Olmazor mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi fuqaro 1980-yilda tug'ilgan ayolining xabariga ko'ra, o'zining yashash xonadoniga 1979-yilda tug'ilgan turmush o'rtog'ining ishtirokida ko'zdan kechirish davomida fuqaro o'z ixtiyori bilan jami 9 dona palmal sigaretlariga qadoqlangan va bir dona tselofan paketiga o'ralgan o'ziga xos hidli, yashil rangli, marixuana, giyohvandlik vositasiga o'xshash quritilgan o'simlik maydalarini hamda bir dona 0,5 litr hajmli, xumson yozuvli, og'ziga falga qog'ozi o'rnatilgan baklashkani topshirib, ushbu giyohvandlik vositasiga o'xshash o'simlik maydalarini turmush o'rtog'i chekish yo'li bilan iste'mol qilib kelayotganini bildirgan. Mazkur holat yuzasidan Jinoyat kodeksining 276-moddasi 2-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilgan hamda sudga oshirilgan. Azal-azaldan yurtimizda ayollar nozik xilqati, odob-axloqi, ibosi bilan doimo hurmat va e'zozda bo'lib kelgan. Ammo tumanimizda shunday ayollar borki, bu ayollar o'z nomiga jinoyat tamg'asini bosishga ulgurib, afsus nadomatlar girdobida qolgan. 2022-yilning 4-dekabr kuni fuqaro qo'shnisi bilan oldindan mavjud bo'lgan o'zaro kelishmovchiliklar tufayli janjallashib qolib, unga sog'lig'ining qisqa muddatga buzilishiga olib keladigan yengil tan jarohati yetkazgan. Mazkur holat yuzasidan Jinoyat kodeksining 109-moddasi 2-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilgan hamda sudga oshirilgan. Har bir ota-ona farzand tarbiyasi uchun mas'uldir. Jamiyat va davlat esa bundan manfaatdor. Shuning uchun ham Konstitutsiyamizning 64-moddasida ota-onalar o'z farzandlarini voyaga yetgunga qadar boqish va tarbiyalashga majburdirlar deb yozib qo'yilgan. Chunki farzand xalqning koriga yaraydi, davlatning himoyachisi bo'lib bel bog'lab xizmat qiladi. Biroq xalq orasida yaxshi farzand otani to'rga o'tkazadi, yomoni esa go'rga degan gap bor. Shunday farzandlardan biri tuman hududida noqonuniy spirtli ichimlik sotish bilan shug'ullangani aniqlanib, qo'lga tushdi. Iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamentining Qoraqalpog'iston Respublikasi Amudaryo tuman bo'limi, Davlat xavfsizlik xizmati, Amudaryo tuman bo'linmasi va Amudaryo hamda Bo'zatov tuman ichki ishlar bo'limi xodimlari hamkorligida fuqaroning arizasiga asosan o'tkazilgan tezkor tadbir natijasida bir necha fuqarolar oldindan o'zaro jinoiy til biriktirib, noqonuniy ravishda Amudaryo tumani 5tom ovul fuqarolar yig'ini hududida joylashgan qurilishi tugallanmagan avtomobillarga yoqilg'i quyish shaxobchasi ichida ariza muallifiga qalbaki aktsiz markalar bilan yelimlangan sig'imligi 0,45 litr bo'lgan jami 150 blok, ya'ni 1800 dona shisha qaratov aroqlarining 100 blogini 180 ming so'mdan va 50 blogini 140 ming so'mdan hisoblab, jami 25 million so'mga sotishga kelishib, shundan 10 million so'mini olgan vaqtida ushlangan hamda ushbu alkogol mahsulotlari ashyoviy dalil tariqasida olingan. Mazkur holat yuzasidan tuman prokuraturasi huzuridagi iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamenti tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 176-moddasi 2-qismi A bandi bilan
jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda tergov harakatlari olib borilib, sudga oshirilgan. Yuqorida keltirilgan jinoyatlarni ko'rib aytgan keladi. Insonlar orasidagi mehr-oqibat yo'qolib ketmayaptimi-kan degan o'yga tolasan kishi. Ana shunday paytlarda bir-birimizning holimizni so'ramasak, yaxshi yomon kunlarimizda bir-birimizga yelka tutib dalda bermasak, hamdard bo'lmasak, insoniy fazilatlarimiz qayerda qoldi deb hayqirgim keladi. Biz qachongacha tevarak atrofimizda sodir bo'layotgan jirkanch ishlarni ko'rib, bilib turib, menga nima qabilida ish tutib, qo'l qovushtirib, tomoshabin bo'lib o'tiraveramiz. Ogoh bo'ling odamlar, zero ogohlik davr talabidir.